foydali ma'lumotlar berishga davom ettiramiz. Mana shu ikkita puturka yordamida ko'pchilik so'rayotgan balonlarning orasini mana shunaqa kengaytirib, to'g'aytirib ishlatishlik uchun qanday qilib foydalansam bo'ladi degan akalarimiz e'tibor beringlar. O'zini zavodskiy balonlari, puturkalari torroq bo'ladi. Barcha turdagi motobloklarga buni moslashingiz uchun mana shunday ikkita dona puturka yordamida e'tibor bering. Balonlarni o'zida mana qo'yilgan holatda turibdi. Bemalol kengaytirib, to'g'raytirib foydalanishlaringiz mumkin. Ko'pchilik bunga svarkalar qilib yoki da mana shunaqa puturkalarda uzun qilib chiqarib qo'yyapti. Bu nagruzka keladi. Bularda esa o'zini mana shunaqa frutlari bor. Bemalol ichiga kirgandan keyin pals yordamida tiqib qo'yasiz. Hech qanaqa o'ynamasdan sizga 60, 70, 90 razmerlargacha bemalol o'zgartirib ishlatishlaringiz mumkin bo'ladi. E'tibor beringlar. Razmerlari hozir 90 razmerda turibdi. Buni 70 razmerga ham olib kelish imkoniyati bor. Foydali ma'lumotlarimizni o'tkazib olmaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yishni ham unutmanglar. Biz har bitta video obzorlarimizda sizlar uchun mana shunaqa foydali ma'lumotlar berishda davom ettiramiz. Hozirgi kunda ko'pchilik obunachilarimiz so'ragan yangi modelda Belarus motobloklarımizdan olib kelib qo'ydik. Shu munosabat bilan hozir sizlarga 15 ot kuchli Belarus motobloklarimizni kirib kelgan modellari, rollari gidravlikali varianti. 180 gradusgacha burila oladigan 15 ot kuchli motoblogimiz va bu tomonda 9 ot kuchli modellaridan ham yetib kelgan 15 ot kuchli modellari kattalik qiladi, обороты tezroq degan akalarimiz uchun 9 ot kuchli variantlardan ham olib kelib qo'ydik. Va undan tashqari 7 ga 9 modellaridan ham olib kelib qo'ydik. E'tibor berishlaringiz mumkin. Boshqarish uchun juda ham qulay. Bularda starter kalitda yuradigan variantlari va korobka qismlari katta 550 talik korobkali varianti. Va aytib o'tganimda xohlaganlar uchun mana shunaqa kengroq balonli variantlari va o'zini zavodskiy holatidagi variantlari. Kimga mana shunaqa motobloklarni assortimenti ko'proq joyidan sotib olaman deb yurgan akalarimiz bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilib bizni do'konlarimizdan sonlari chegaralanmagan holatda mana shunaqa motobloklarni sotib olishlaringiz mumkin. Xo'p, hozirgi kunda bu ko'rib turgan motobloklarimizni bizni do'konlarimizda assortimenti juda ham ko'p, bemalol kelib tanlab olishlaringiz mumkin. Hozirgi paytda uyga xo'jalikka ishlatish uchun eng asosiy ko'pchilik ishlatayotgan motobloklarda 7 ot kuchli motoblogimiz bo'ladi. Bu 7 ot kuchli motoblogimizni hozirgi paytda e'tibor berishlaringiz mumkin. Komplektda mana shunaqa o'zini frezalari, dokumentlar, kulishlari va garantiyalarigacha bo'ladi. Bu joyda ko'rib turgan motobloklarimiz hammasi korobkalari usulli variantda tayyorlab qo'yganmiz. Bularda arzonchiroq modellari ham sotuvda bor. Motobloklarimizni 450 talik, 350 talik, 250, 150 talik korobkali variantlari ham sotuvda bor. Videoni boshidan narxlarni aytib o'tib ketamiz. Hozirgi paytda ko'rib turgan motobloklarimizni 7 ot kuchli variantlarini narx-navolari 3 million so'mdan boshlab 3 million 500, 3 million 800, 4 million, 4 million 200, 4 million 500 ming so'mgacha har xil assortimenti bor. Xo'p, bularning ichida eng baquvvat kerak va eng sifatlisi kerak degan akalarimiz uchun motorlari 170 motorlardan foydalanilgan yurgizish joylari zavodlar orqali yuradi va rasxodlari tomonlama oddiy motobloklarga nisbatan rasxodlari ekonomishni qilib ishlangan, soatiga yarim litr benzin rasxod qiladi. Karburatorlari yaponskiy qilib ishlangan va vozduklargacha maslinli qilib ishlangan bo'ladi. Motoblogimizda 5 litrli benzin boklardan qo'yilgan. Motoblogimizda motor zashtasi uchun moy datchiklarigacha bor. Motorda moyingiz kamayadigan bo'lsa, suyuladigan bo'lsa, avtomatik o'zini o'zi o'chirib qo'yadi. Xo'p, bundan tashqari motoblogimizda qo'shimcha sifatida korobka qismini aytib o'tishimiz kerak. Korobka qismlari 550 talik katta korobkani ichidagi shesterna o'qlari birinchida turgan 15 ot kuchlilikni ichidagi shesterna o'q qanday bo'lsa, buniki ham xuddi shunday. Sababi biz 550, 450, 350, 250, 150 deyishimizdan sabab buni ichidagi shesterna o'qlari, bloklari va undan tashqari vomlarigacha usulli qilib ishlanganning hisobiga kalit bo'lgan materiallardan foydalanilgan. Shuning hisobiga bu motobloklarimizni 550 talik korobkali variantlariga 2 yildan garantiyalargacha qilib beramiz. Zavod tomonlama 1 yil garantiyasi bor. Bizning do'konimizdan 1 yil garantiyalari bilan olishlaringiz mumkin.
Xo'p, motoblogimizni oldiga ikkita, orqaga bittadan skoruslari bor. Boshqarish uchun juda ham qulay. Yoshi katta odamlar ham bemalol boshqarishi mumkin, ayollar ham boshqarishi mumkin. Juda ham qulay variantda. Komplektida o'zini frezalari, dokument kulishlarigacha chiqadi va orqasida mana shunaqa stoykalarigacha bo'ladi. Aytib o'tganimdek, xohlaganlar uchun mana shunaqa o'zini zavodskiy holati, xohlaganlar uchun balonlari kattaroq qilib ishlangan holatida ham bor. Bu balonlari bemalol yo'lda yetalab yurish uchun mo'ljallangan. Bu balonlar esa ko'proq orqasiga agregatlar qo'yganingizda, aravalar ulaganingizda foydaliroq bo'ladi, tortishi yaxshiroq bo'ladi. Shuni hisobiga kattaroq balonlardan qo'ydirib tayyorlatib qo'yganmiz. Bu ham 550 talik korobkali 7 kuchli modeli. Buni faqatgina narigidan farqi balonlari kengroq qilib ishlangan va balonlari balandroq qilib ishlangan. Xohlaganlar uchun o'zini zavodskiy holatiga ham 250 ming so'mdan boshlab 500 ming so'mgacha ana shunaqa qilib kattaroq balonlar bilan va balonlarni kengroq qilib tayyorlab bera olamiz. Bundan tashqari, bundan ko'ra sal baquvvatroq bo'lsa, sifatliroq bo'lsa va korobka qismi ham ustulinli bo'lib, starter kalitda yursin degan akalarimiz uchun e'tibor berishlaringiz mumkin. Belarus firmasiga tegishli Rossiya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan motoblogimizda faralari bor, oldida dugalari bor. Undan tashqari qo'shimcha sifatida aytib o'tganimdek starterlarigacha bor. Yurgizish joylari zavodnoy orqali yuradi. Xohlasangiz starter kalitda ham yurgizishlaringiz mumkin. Akkumulyatorlari litioniy yaxshi akkumulyatorlardan qo'yilgan, zaryadi anchagacha yetadi bemalol. Bu faqatgina yurgizishda ishlatiladi. Boshqa payt akkumulyatorni uzib qo'yadigan bo'lsangiz, farani o'zi ham yonib turaveradi. Xohlagan payt o'chirib, yoqib ishlatishlaringiz mumkin. Vozdukhlari двойной qilib ishlangan, ham maslinli, ham vazdushniy filtrlardan qo'yilgan. Bundan tashqari bu motoblogimizda motor qismlari 170 7 kuchli bo'lishiga qaramasdan, korobka qismlari 9 kuchli korobkadan qo'yilgan. E'tibor beringlar, mos qismlari ham qalinroq qilib ishlangan va balonlari ham bundan oldinga nisbatan kattaroq 500 ga 12 lik balonlardan qo'yilgan. Motobloglarimizga o't o'ranigan kasilkalar, suv nasos, dori apparatlargacha ulab ishlatsangiz bo'ladi. Motoblogimizni boshqarish juda ham oson. Oldiga 1 va 2 skorusi bor, orqaga bitta zadniy xo'plari bor. Motoblogimiz mexanika korobka. Komplektiga frezasi, dokument kulishlarigacha qo'shib beramiz. Hozirgi paytda bu 7 ga 9 lik modellari va 9 ot kuchi. Korobka qismi ham, motor qismi ham 9 ot kuchli variantlardan ham olib kelib qo'yganmiz. Bu motoblogimiz ham Belarus firmasiga tegishli, korobka qismlari usulinli qilib ishlangan, yoqilg'i turi benzinli model. Bularda ham yurgizish joylari asosiy zavodnoy orqali yuradi, maslinli filtrlardan qo'yilgan, soatiga 700 grammgacha benzin rasxod qiladi. Bu motobloglarimizni ko'proq hozirgi paytda o't o'radigan kasilkalar ulashda va undan tashqari orqasiga aravalarni ulab, yuklarni tortishda ishlatishlaringiz mumkin. Va yerlaringiz kattaroq 1 gektardan 50 gektargacha yer maydoningiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana shu motobloglardan olib foydalanishlaringiz mumkin. Sababi bu aslida korobka qismi va motor qismlari o'ziga bir-biriga bog'liq bo'lganligi uchun usulinli qilib tayyorlangan. Bemalol hamma agregatlarni qo'yib ishlatishlaringiz mumkin. Motoblogimizda korobka qismlari bundan 550 talik korobka. Motoblogimizda orqasida bo'mlari bor. Mos qismlarini ham ko'rsatib o'tib ketadi. Mos qismlari ham anchagina katta. Bu motoblogimizning komplektlariga frezalari, dokumenti kulishlari va 2 yillik garantiyalari bilan hozirgi paytda bizning do'konlarimizda aytib o'tganimdek 7 ga 9 lik modelli, 9 ot kuchi modelni o'zidan ham sotuvda bor. Bularimizni ham narx-navolarni aytib o'tib ketamiz. Hozirgi paytda 7 ga 9 lik modellarimiz ham mana shunaqa starter kalitda yuradigani bor va 5 starter variantlari bor. Bularning eng arzon modellari narxi 5 million so'mdan boshlab, narx-navosi 6,5 million so'mgacha chiqadi. Aytib o'tganimdek qulayligi, sifatiga qarab. Bularda ham 550, 450, 350 talik va 250 talik korobkaligi bor. Narxlari aytib o'tganimdek eng arzon variantlari 4 million so'mdan boshlab 6,5 million so'mgacha chiqadigan assortimenti bor. Agarda sizga 9 ot kuchlilikni o'zi kerak bo'ladigan bo'lsa, narx-navolari atiga 5 million 200 ming so'mdan boshlab 6,5 million so'mgacha eng original bo'lgan variantlarni olishlaringiz mumkin. Aytib o'tganimda kimga qaysi variant kerak bo'lsa, Belarus motobloglarimizda hamma assortimentidan bor.
Agarda 9 kuchli modeldagilari ham kichkinalik qiladigan akalarimiz uchun 15 kuchli modeldagi variantlarini rollari gidravlikali 180 gradusgacha buriladigan original bo'lgan modellardan olib kelib qo'yganmiz. Motor qismlari 190 motor, 15 kuchli. Benzin baklari ham 5 litrlik katta benzin baklaridan qo'yilgan. Yurgizish joylari zavodnoy orqali yuradi va bu motoblogimiz soatiga 700 gram benzin rasxod qiladi. Motoblogimizda korobkalari katta korobkalardan qo'yilgan. Bu katta korobkali variantlariga e'tibor beringlar. Mana shu katta zakkalarni ham ustanovka qilsangiz bo'ladi. Mana tayyor holatida turibdi. 120 lik va 1,5 metrgacha zakkalarni qo'yib ishlatsizlar ham bo'ladi. Xo'p. Motoblogimizda oldiga ikkita, orqaga bittadan skorishlari bor va bu motoblogimizning komplektlariga frezalari, dokumenti, kulishlari va 3 yildan garantiyalarigacha qilib beramiz. Zavod tomonlama 2 yil garantiyasi bor. Bizning do'konimizdan 1 yil garantiyalari bor. Xo'p, narxiga kelib o'tadigan bo'lsak, bularda 550, 450, 350 talik korobkaligi bor. Narxi 5 million 500 ming so'mdan boshlab 6 million, 6,5 million va mana shunaqa eng katta korobkali variantlari va rollari gidravlikali variantlari narxi 7,5 million so'm chiqadigani bor, 8 million so'm chiqadigan assortimenti bor. Komplektiga freza hamma yo'g'igacha qo'shib beramiz. Bundan tashqari bizning videolarga like bosib, kommentariyaga omad deb yozadigan bo'lsangiz, kelganingizda hozir aytib o'tilgan narxlardan ham kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. Hozir biz sizlarga ko'rsatayotgan modellarimiz aytib o'tganimda eng yaxshi modellarni ko'rsatyapmiz. Bularda arzonchiroq modellarini mana bu tomonda ko'rishlaringiz mumkin. Har xil turdagi assortimentlari bor. Bularning bir-biridan asosiy farqi komplektdan chiqadigan frezalari qalin yupqaligida va korobka qismini katta yoki kichikligida va sifatiga qarab chiqadi. Motobloglarda optim joyida olaman deb yurgan akalarimiz ekranga nomer qoldirib qo'ydik. Bizning do'konimizda assortiment juda ham ko'p, bemalol kelib tanlab olishlaringiz mumkin. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni. Video foydali va manfaatli bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yishni ham unutmanglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Joninglar sog' bo'lsin.